Assalomu alaykum Namangan viloyat kanalining qadrli obunachilar, qadrdonlar. Mana bugun sizning e'tiboringiz markazida tadbirkorlik uchun tayyor obyektni e'tiborlariga havola etamiz. Hurmatli obunachilar, ushbu obyektimiz barcha tadbirkorlar uchun faoliyat uchun tayyor. Albatta, ushbu obyektga qiziqqanlar bo'lsa, birinchi aylanib chiqing. Anandan keyin qolgan ma'lumotlarni yetkazing. Sizlarga ta'riflayotgan mana bu notural obyektimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ta'mir holatlarini ko'rib turibsiz. A'lo darajada. Mana bunday qo'shimcha foydalanish xonalari ham mavjud. Eng asosiysi, ushbu obyektimiz yangi qurilgan Novostroyka domini podval qismida joylashgan. Manzilimiz Namangan shahar poyezd vokzal yo'nalishi, ya'ni Qishloq qurilish banki shunday yonidan kirganda. Hurmatli obunachilar, eng asosiysi faoliyat uchun tayyor kommunal xizmatlarga keladigan bo'lsa, gaz, suv, svet, kanalizatsiya, barcha kommunal tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirilgan. Kvadratiga keladigan bo'lsak, 72 kvadratdan tashkil topgan. Eng asosiysi, to'liq kommunallar yevro usulida montaj qilingan. Nazorat kameralari montaji ham tayyor. Qiziqqanlar bo'lsa, kutib o'tirishga hojat yo'q. Zudlik bilan mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Obyekt egalari bilan bog'laning. Va mana bunday tayyor Eurolyuks idoraning egasiga hurmatli obunachilar, ushbu obyekt sotilish davrida xohlang jihoz bilan, xohlang jihozsiz kelishlar. Sizlarni kutib qolaman. Namangan viloyatida qoling.